Kalpata puchh dese kisi aur ka, İbrahim acı Patel Urdu rahmat tilida sher o'qimoqda. Oktyabrda vafot etgan vaqti u 82 yoshda edi. Odamlarning uyda to'planishiga taqiq qo'yilgan bo'lsa-da, uning Lancashire'dagi uyi ta'ziya bildirish uchun kelgan qarindoshlar bilan to'lib toshdi. Biz qo'limizdan kelgancha ulardan qochishga harakat qildik. Ba'zi odamlar holatni tushunadi, ayrimlari tushunishni istamadi. Ular COVID-ni hazil sanab, asli yo'q deyishadi. Ayrim tanishlarimizga o'qitirish juda qiyin bo'ldi. Ular baribir kelishni istashdi. Ammo ularga muloyimlik bilan hammaning xavfsizligi uchun shunday qilish kerakligini tushuntirdik. Zaynabnikiga o'xshash holatlar Blackburn hokimligi va sog'liqni saqlash boshqarmasida xavotir uyg'otdi. Shahar bir necha hafta COVID yuqtirish holatlari bo'yicha Angliya va Uelsda yuqori o'rinlarda turdi. Blackburn Darwin hokimligi bilan COVID xavfsizlik qoidalarini tushuntiruvchi bu videoni Urdu, Panjob va Gujarat tillarida chiqardi. Kichik uylar bir vaqtda kelgan odamlar bilan to'lib ketgan holatlarga guvoh bo'ldik. Ularning hammasi ezgu niyatda kelgan. Ammo shu bilan o'zlari va qiyin pallada yonida turishni istagan oilaning hayotini xatarga qo'yishgan. Shuningdek, ta'ziya bildiruvchilarni mayit chiqqan xonadonga kelmaslikka chaqiruvchi plakatlar ham chiqarildi. Noyabr oyida Blackburndagi Pleasington qabristoniga 53 nafar musulmon dafn qilindi. Ularning yarmidan ko'pi COVID-ga aloqador o'lim edi. Musulmonlarning e'tiqodi bo'yicha olamdan o'tgan kishining yaqinlarini ziyorat qilish muhim jihat. Ammo pandemiya davrida bu odatdan qaytariladi. Xabar olishning ma'qul yo'li motamdagi oilaga qo'ng'iroq qiling. Telefon yoki video qo'ng'iroq orqali nima yordam qila olishingizni so'rang. Ularga ta'ziya bildirib, ko'nglini ko'taring. Bu ularga og'ir kunlarda berilgan dalda bo'ladi. Ushbu kampaniyalar COVID xavfsizligiga oid choralarni kuchaytirishiga umid qilinadi.